Salom do'stlar. Ushbu videomizda sayyoradagi eng yomon falokatli voqealardan biri bo'lgan, ya'ni keskin ravishda qurigan Orol dengizi haqida ma'lumotlar beramiz. Orol dengizi aslida dengiz emas, ichki ko'l bo'lib, Qozog'iston va O'zbekiston chegarasida joylashgan. Dünyada sobiq holatdagi 4-chi o'rinli eng katta ichki ko'l bo'lgan Orol dengizi maydon yuzasi 68 ming kilometr kvadratni tashkil etadi. 1960-yillar davridan beri Orol dengizi qurishni boshlagan. Sababi Orolga keladigan daryo suvlari Sovet hukumatining irrigatsiya loyihalari uchun yo'naltirilgan. 2009-yilga kelib Orol dengizining janubiy sharqiy tomoni yo'q bo'lib ketgan. Janubi g'arbiy tomoni esa kamayib ingichka chiziqli ko'lga aylanib qolgan. 2014-yilda NASA'ning olgan surati bo'yicha Orol dengizining sharqiy tomoni to'liqligincha qurib ketgan. O'sha qurib ketgan hudud hozirda Orolqum cho'li deb ataladi. Orol dengizining qurishi sayyoradagi eng yomon tabiiy ofatlardan biri deb ta'riflanadi. Orol dengiziga quyiladigan suv havzasi asosan shimolda Sirdaryo daryosi, janubda esa Amudaryo daryosi. Ammo Amudaryo suvining quyilishi juda kamayib ketgan. Asosan yerosti suvi Janubiy Orol dengizining suv havzasi hisoblanadi. Ruslarning dengiz kemalari Orol dengiziga kelishi 1847-yilda boshlangan bo'lib, Sirdaryo quyilish og'zi yaqinida Aralskiy fortini tashkil qilishgan. Keyin tezda Imperial Ruslarning dengiz kemalari Orol dengiziga kelishi kuchayib ketgan. 1960-yillar boshida Sovet hukumatı Orol dengiziga quyiladigan Amudaryo va Sirdaryo suvlarini cho'l zonalarida qishloq xo'jaligiga yo'naltirishga qaror qilishgan. Sababi guruch, qovun, tarvuz, donli ekinlar va paxta yetishtirish uchun. Sovetlar uchun oq oltin deya atalgan paxta asosiy eksport mahsulotiga aylanishni boshlagan. 1988-yilda O'zbekiston dunyoning eng katta paxta eksportchisiga aylangan. 60-yillar davridan boshlab har yili 20dan 60 kilometr kubgacha bo'lgan suv Orol dengiziga quyilishining o'rniga qishloq xo'jalik yerlariga yo'naltirilgan. Dengizning asosiy quyilish havzalarining suvi qishloq xo'jaligiga yo'naltirilgandan keyin qurishni boshlagan. 1961-yildan 1970-yilgacha dengiz suv sathi o'rtacha har yili 20 santimetrga kamaygan. 70-yillar davrida esa ko'rsatkich 50dan 60 santimetrga aylangan. 1980-yildan boshlab esa 80-90 santimetrga suv sathi har yili kamayishni boshlagan. 20. asrning birinchi yarmi davrlarida, ya'ni qishloq xo'jaligiga yo'naltirilmasdan avval dengiz suv sathi 53 metrni tashkil etgan. 2010-yilga kelib esa keskin kamayib, dengizning katta hududlari 27 metrni, kichik hududlari esa 43 metrni tashkil etgan. Dengizning qurib ketishi aslida sovetlar uchun syurpriz bo'lmagan. Ular bu narsa sodir bo'lishini avvaldan bilishgan. 64-yillar davrida Gidroproyektlar institutida Aleksandr Asarin degan shaxs Orol dengizining qirg'in barot bo'lishini ta'kidlab, bu narsa hokimiyatning 5 yillik planlar natijasi sababligini tushuntirgan. Ammo hech qanday past darajali odam 5 yillik planlarga qarshi til tekkiza oladigan gapni hukumat rasmiylariga ayta olishga jur'at yetmasligi aniq edi. Hatto bu Orol dengizining taqdiri borasida ketayotgan bo'lsa ham. Yana bir boshqa tarafdan esa 60-yillar davrida ulkan proyektli Orol dengizini qutqarishga qaratilgan taklif ham aytib ko'riladi. Ya'ni Ob daryosining suv havzalaridan Markaziy Osiyogacha bo'lgan ulkan gigant kanal qurish borasida. Baribir katta miqdorda mablag' ketishi va rus targ'ibotiga qarshi negativ fikrlar sabab hukumat 86-yilga kelib bunaqa rejani rad etishadi. 60-yildan 98-yilgacha dengizning yuzasi 60% qurib ketgan bo'lib, hajmi esa 80% ga kamayib ketgan. 60-yilda 68 ming kilometr kvadratlik va 1100 kilometr kub hajmli dengiz dunyoda 4-chi o'rinli ichki ko'l bo'lgan bo'lsa, 98-yilga kelib yuzasi 29 ming kilometr kvadratga tushib, 8-chi o'rinli bo'lib qolgan edi. Orol dengizi fojiasi ekotizim qulashi sifatida qaraladi. Dengizning qurishi natijasida ulkan miqyosda tekisliklar, tuzlar, zaharli kimyoviy moddalar bilan qoplanib qolgan. Dengizdagi suv surilib ketishi natijasida suv va tuproq sifatini yomonlashtirishi. 60-yillardan boshlab esa paxta unumdorligini oshirish uchun organizmlar va hasharotlarni yo'q qilish uchun
pestitsiya amaliyotini o'tkazishdan foydalanishgan. Suvni zaharli moddalar bilan zaharlagan. Dengiz yanada kamayib ketavergandan so'ng undagi zaharlanish ham oshib boravergan va suvda ham, tuproqda ham. Ushbu zaharli moddalar esa shamol bo'ylab hududlarga yoyiladi. Orol dengiziga yaqinida yashayotgan odamlar esa ichimlik suvi va chang havoda nafas olishi orqali zaharlanishlar yuzaga kela boshlagan va kasalliklarni yuzaga keltirgan, jumladan saraton, o'pka kasalliklari, respirator kasalliklar, anemiya, infeksion kasalliklar, jigar, buyrak va ko'z muammolarini keltirib chiqargan. Ushbu aytilganlar natijasida esa yangi tug'ilgan chaqaloqlarning yashash darajasi ham kamayishni boshlagan. Shuningdek, chaqaloq onasi o'lim darajasi ko'payishni boshlagan. Bundan tashqari tug'ilgan chaqaloqlar nosog'lom bo'lib tug'ilish darajasi ham oshgan. Orol dengizining suv qurishi shuningdek iqlimga ham ta'sir o'tkazib, yoz fasli juda issiq, qish fasli esa juda sovuq bo'lib qolgan. Orol dengizida baliqchilik industriyasi juda yuqori bo'lgan bo'lib, Sovet ittifoqining 6 dan 1 baliq yetishtirishini ta'minlar edi. 80-yillardan keyin bu industriya ham yemirilib boshlagan. Dengiz suv sathi kamayib, sho'rlik oshib ketishi natijasida baliqlarning tirik qolish darajasi pasayib ketgan. Orol dengizini qutqarish va qayta tiklash bo'yicha yillar davomida ko'plab turli xil yechimlar tavsiya qilingan, jumladan qishloq xo'jalik kanallarining sifatini oshirish, kam suv talab qiladigan paxta navidan foydalanish, qishloq xo'jaligisiz iqtisodiyotdan foydalanib rivojlanish, paxta uchun kamroq kimyoviy moddalardan foydalanish, paxtadan tashqari boshqa donli ekinlarni ekish, Volga, Ob va Irtish daryolaridagi suvni Orol dengiziga yo'naltiriladigan 30 dan 50 milliard dollarga tushadigan mablag'li proyektdan foydalanib, 20-30 yil ichida dengizni qayta tiklash. Kaspiy dengizidan Orol dengiziga suvni turbalar orqali nasosdan foydalangan holda toza suvni yo'naltirish va boshqalar tavsiya qilingan. 1994 yilda esa Qozog'iston, O'zbekiston, Turkmaniston, Tojikiston va Qirg'iziston davlatlari dengizni tiklash uchun o'z byudjet mablag'larining 1% ni ishlatish bo'yicha shartnoma imzolashgan.